salom aziz bolajonlar men zangiota tumani axborot kutubxona markazi xodimi sizlarga nima mazaliroq ertagini o'qib bermoqchiman kunlardan bir, bir kuni hovlidagi jonivorlar dunyodagi eng mazali narsa nima degan masalada tortishib qolishibdi sigir Bahslashishga topgan masalani qaranglar dunyoda xushbo'y pichan va kepakdan mazaliroq narsa bo'lishi mumkin emas debdi unga javoban qo'y norozi ohangda pichan ham yaxshi ya lekin yangi o'sib chiqqan maysaga yetadigani yo'q deb to'ng'illabdi ot ham o'zining fikrini bildirib arpa bilan suli mazzali emasmi ularni karsillatib chaynayotganingda shunaqangi rohat qilasanki debdi bittanglar ham topolmadinglar deb o'shqiribdi mushuk men sizlarga dunyodagi eng mazali narsani aytaman bu go'sht bilan sut kuchuk bu so'zlarni eshitib udag'aylab ketibdi senga nima yetishmayapti deb baqiribdi mushuk nima eng mazali ekanini faqat menga ma'lum debdi u birortangiz umringiz bino bo'lib suyak haqida eshitganmisiz yorug' olamda suyakdan mazaliroq narsa hali yaratilmagan oxiri bahsga tuya aralashibdi bekorga ovora bo'lib tortishyapsizlar do'stlarim hech biringiz menchalik ko'p joylarni sayr qilmagansizku yer yuzida cho'lda o'sadigan yantoqchalik mazali narsani topib bo'lmaysdi shunday qilib jonivorlar bir fikrga kelolmabdilar va hammalari o'zlari yoqtirgan narsani yeyishda işte, davom etibdilar